Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamolda uz kanal muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan avtomobilimiz, ya'ni Cobalt 2020-yil ishlab chiqarilgan mexanika korobkada срочно sotiladi. Egalaridan pastda nomerlarni qoldiramiz. Xo'p, hozir mashinani holatini sizlarga tushuntirib o'tsadigan bo'lsak, mashinani ko'rinishi mana shu yaxshi holatda turibdi. 4ta balonlarimiz yangi, ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Ko'pchilik baloniga qiziqishadi. Mana miyaxki 4ta balonlarda turibdi. Xo'p. Mashina do'stlar 46 ming yurgan probekda turibdi. O'zini radnoy halol. Bitta aybi bor, ochig'ini aytish kerak endi. Barib kelganingizda ham ko'rish orqada chap tomon eshigining pastida mana shu yerda kraskasi bor. Qolgan joyi radnoy. Xo'p, ichki holatini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ichki holati do'stlar, chuqurlari bor, poliklar, yurgan probegi mana 46 ming. Motor, xadovoylar hammasi yaxshi holatda, 3-chi pokolenya gazda turibdi. Xo'p do'stlar, mana motor holati, motor yuvilmagan, shu radnoy holatda turibdi. Kamchiliklar yo'q, akkumulyator yaxshi bittada oladi, 3-chi pokolenya gazlarda. Xullas, ob minadigan joyi egalaridan ko'rsatyapmiz. Orqa holatini ham bitta ko'rsatsak. Orqalari do'stlar. Mexanika. Ko'pchilikka do'stlar, narxi qiziq bo'lsa kerak, narxini hozir kelishtirib beradi. Aytilgan narxdan ancha, 12 ming deyapti endi egalari. 12 mingdan kami bor, endi bozorda ham aytgan narxiga hech kim sotmaydi. Shuning uchun bemalol savdoni qilib, qanchaga bersa olishimiz mumkin. Срочно sotiladi, dangal-dangal savdoni qilamiz do'stlar. Pastdagi nomerga aloqaga chiqib, manzil Jizzax viloyati Zafarobod tumanida. Shu yerga kelib turib, mashinaning holatini yana bir bor o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin. Har doimgidek sizlar bilan Kamoldin o'z mana egalaridan Cobalt ko'rsatdik. Bemal bozor bilan ham solishtirib ko'ramiz. Olib sotarlar arzonmi, dehqon arzonmi? Kommentarda obязательно yozib qoldiramiz. Sog'likda ko'rishguncha.